Assalomu alaykum. Men ismim Anvar Ibragimov. Toshkent viloyati Yangiyo'llik tumanida tug'ilganman. Hozirda UzCard kompaniyasining Plum Technology deb nomlangan firmasida Android dasturchi sifatida ishlab kelmoqdaman. Android dasturlashni Sherzodbek Muhammadiyevdan o'rganganman. Sizlarga ham ishonchli va sinalgan ta'lim tavsiya qilaman. Dasturlashga qiziqish o'sha bakalavrga o'qishga kirganimdan keyin, o'sha birinchi kursdan keyin boshlangan. O'sha kursdoshlar hammasi dasturlashni o'rganib boshlagandan keyin, ya'ni ma'lum bir oqim bo'lar ekan, dasturlashni o'rganish oqimi deyiladimi? O'sha oqimga tushganmiz va dasturlash sohasiga kirib kelganmiz birinchi kursdan boshlab. Android dasturlashni tanlaganimning asosiy sababi bu yerda qilayotgan ishingizni realni ko'rish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Shuning uchun yozgan kodingiz sizga natijani bersa va uni ko'ra olsangiz, bu haqiqatan qiziq bo'ladi. Yana bitta tarafi, bu soha nisbatan torroq soha deb tushunaman. Ya'ni o'rganish ham nisbatan osonroq. 1-2 marta shunday holatlar bo'lgan. Bakalavrni bitirib, ya'ni 4-chi kursni bitirganimdan so'ng, ya'ni shu Android dasturchi sifatida birinchi ish faoliyatim boshlaganimda, har xil kompaniyalarga rezyume tashlab boshlaganman. Juda ko'pchiligidan rad javobini olganman. Ba'zilarda suhbatga borib o'ta olmagan holatlarim bo'lsa, ba'zilariga umuman Android dasturchisi kerak bo'lmagan holatlari bo'lgan. O'sha paytlarda haqiqatan o'ylaganman, Android dasturchi sifatida ishlay olmasam kerak degan o'y xayol bo'lgan. Boshqa sohadan ish qidirishga ham o'tganman, chunki ish topa olmaganimdan keyin 4-chi kursni bitirgan bo'lganman, ish topishim kerak bo'lgan. Shu sababli boshqa sohaga ishlashni boshlaganman. No, asosiy e'tiborim baribir Android dasturlash bo'lgan. O'zi mustaqil ravishda nima deydi, izlanishni olib borganman. O'zim mustaqil o'rganib, qo'shimcha har xil vakansiyalar qidirib ko'rganman. UzCard kompaniyasidan vakansiya borligini eshitib, unga topshirganman rezyumemni va ular intervyuga chaqirishgan. Intervyuga chaqirishgandan keyin sinov topshirig'i berishgan, ya'ni zadacha berishgan. Zadachani muddati 1 hafta bo'lgan. 1 hafta, ya'ni men uchun juda kam vaqt bo'lgan bu zadacha uchun. Ketma-ket 2 kun, 3 kun uxlamay qilib shu zadachani qilib chiqishga majbur bo'lgan holatim bo'lgan o'sha birinchi marta. Va 1 haftadan so'ng zadachani qilib, ya'ni topshiriqni qilib olganimdan so'ng, ularda ijobiy fikr shakllantira olganman va ular meni o'sha 1 oy muddatga sinov muddati sifatida ishga qabul qilishgan. 1 oy muddatidan keyin yana qo'shimcha 2 ta topshiriq bajarganman va o'shandan keyin ishga qabul qilinganman rasman. Hozirgacha Android dasturchi sifatida o'sha UzCard kompaniyasining Plum Technology degan firmasida ishlab kelyapman.